Keyin mana bazı holatlarda chet elda yuribdi-da osha bepishlik bor ularda yoki jinsiy qanaqadir ojizlik bor, boshqa bor. Doktorga borishga uyaladi yoki juda qimmat. Bilasizlar, bolalar mana Rossiyada ishlab yurganlar, Koreyada ishlab yurganlar bir tin bir tinigacha osha tejab uyiga jo'natib, bir maqsadi uchun to'y qilaman, joy solaman, tom solaman deb borgan ularga juda og'irlik qiladi. Ana ko'pincha chet eldagi yurgan vatandoshlarimiz Rossiyada, Koreyadan, Yevropadagi yoki Amerikadagi vatandoshlarimizdan ko'p xat keladi. Shunda ularda osha nima to'g'risida, ekolog to'g'risida so'rashadi. Bizda qimmat ekan, bu yerda zarurat ekan, nima qilsak bo'ladi deb. Mana Amerikada insurance degan narsa bor, bu ya'ni sug'urta. Bu yerda odamlar ishlayotganini hammasini o'zini sug'urtasi bor. Mana vatandoshlarimiz bilishadi. Ota keyin deductible deymiz, ya'ni yoningdan qo'shib beradigan qismi ham bo'ladi. Ya'ni nima IVF deydi, o'sha eco full cover deydi, hech qachon insurance, ya'ni butunlay qoplab bera olmas ekan buni. Yonidan to'lash kerak deductible. Mana o'zimiz ham o'sha fertility klinikada Los Angelesdamiz. Yonidan ishlatadigan puli 10 mingdan oshib tushib ko'payib ketib qoladi. Undan ko'ra aytaman, vatanga kelib, qarindosh urug'ingni ko'rib, bu yerda yashab, mashto o'zida qildirib hamma narsani ketsang, ham sovg'a salom, ham uydagilaringni ko'rasan, ham yoningda puling ortib qoladi. Va kerak bo'ladigan bo'lsa, yana boshqa narsalarni ham qildirib berishingiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun o'zi bularni misolida men aytamanki, qimmatga tushib ketadi u yerda, juda ham harqatda. Undan ko'ra bahonamni ham o'sha vatanga kelib, ota-onani bag'rida bo'lib, qarindoshlarni ko'rib, investitsiyani ham o'zimizni davlatimizga qilgan undan ham yaxshi bo'ladi. Hozir men xohlayotgan narsam shuki, minglab odamlar mana chet elga ketib, valyutani o'sha chet elga olib borib ishlatib kelishyapti-da, boshqacha aytganda. Shuni ham alam qiladi. Nimaga o'zimiz qila olmaymiz ham shu narsani? Albatta qila olamiz. Hozir qonun chiqsa bo'ldi. Kamida bir 10-15 ta klinika O'zbekistonda, hozir Toshkentda o'zida shu narsani boshlashga tayyor bo'lib turibdi. Shunda darro chet elga ketayotgan, mana shu borib hech qanaqa rezultat olmasdan qaytib kelib, o'sha depressiyaga tushib qolib, ham pulini yo'qotgan, ham nimasini yo'qotganlar juda ko'p. Keyin bitta oyda bo'lmasa, keyingi oyga yana perinozga borish kerak, ya'ni yaxlatib qo'ygan embrionni o'tkazishga. U yana samolyotga bilet olish kerak, yana borish kerak, yana kelishga juda katta psixologik muammo bo'ladi. Shuning uchun o'ylaymanki, shu yaqin o'rtada qonun qabul qiladigan bo'lsa, bizani o'sha nimamizga ham, vatandoshlarga ham ancha yaxshi yengil bo'ladi va kelib shu yerda qildirsa bo'ladi. Mana Koreyada ham o'zimiznikilar mana borib Koreyaga ham o'sha ko'p qildirib kelishyapti. Agar puli bor odam bo'lsa, mayli Amerikaga borsin, Yevropaga borsin, nimani xohlasa odam o'zini xohlaydi. Bizani konstitutsiyada yozib qo'yibdi. Har qanaqa odam chet elga chiqishga, qaysi davlatga borishga xohlasa, qaysi doktorda xohlasa o'shanda davolanish mumkin degan. Lekin puli yo'q odamchi, o'sha oxirgi molini sotib, oxirgi peshanasini terisidan olingan narsaga qilinayotgan odamlar bo'lsa-chi, borib kelishga qurbi yetadi, keyin uni borib yana qaytadan perinoz qilishga keyingi oyga o'zi qurbi yetmaydi, boshqa qildirmaydi. Borgan tutganini tashlab kelyapti, hech qanaqa rezultati yo'q. Abotda bo'lsa, bir necha oy bo'lsa ham o'sha uzoq long protokol deymiz, tayyorlashimiz mumkin. Ya'ni bilasizlarmi, eng katta muammo shundaki, masalan o'sha Antaliyaga borayotganlarni hammasini shablon qilib korotki protokolni 14 kun 15 kun stimulyatsiya qilib, keyin eko qilib, perinoz qilib o'tkazishyapti. 14 kun 15 kunda hammaga ham to'g'ri kelmaydi. Yosh kattaroq, rezervni funksiyasi past bo'ladigan bo'lsa, primar bint follikullarining soni kam ayollarga katta long protokol bilan stimulyatsiya qilishingiz kerak. U 1 oy, 1.5 oy, 2 oy, ba'zida undan ham ko'p ketishi mumkin. U Toshkentda bo'ladi desa, qaraysa qildirursa bo'ladi, yashash mumkin bu yerda, hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Avtga borgandan keyin 1.5 oy, 2 oy yashashi o'zi qancha pulga tushib ketib qoladi. Ya'ni moddiy juda qimmatlikka tushib ketib qoladi. Shuning uchun o'zimizda shu qonun bo'lib qolsa, o'shani jinslar to'g'risida, surrogat ona to'g'risida, donorlik atletlar to'g'risida hammasi chiqadigan bo'lsa, hamma narsani bemalol qilish sharoitimiz bor. Shunchasan hammasini qildirib bera olamiz. O'ylaymanki, o'sha Toshkent butun faqat O'zbekistonga emas, shu O'rta Osiyo, Qozog'istonga va yaqindagi o'zimizni
boshqa qo'shma respublikalarga va vatandoshlarimizga, uzoqda yaqinda yurgan vatandoshlarimizga bemalol o'sha reproduktiv texnologiyalarni qo'llash uchun o'zini nimasini xizmatini taklif qilishi mumkin. Shu jumladan biz ham. Kasallik bo'ladi, yo'qchi chetelda yurganlar ichida bo'lsa, ekib qilishga hojat yo'q, bo'lib qolishi mumkin. Bu barcha ular ham ikki bosh milliy vaqtimizda analizlarni nima qilishdimi, sizlarga aytdi. Keyin mana ba'zi holatlarda chet elda yuribdi-da, o'sha bepishlik bor ularda, yoki jinsiy qanaqadir ojizlik bor, boshqa bor. Doktorga borishga uyaladi yoki juda qimmat. Bilasizlar, bolalar mana Rossiyada ishlab yurganlar, Koreyada ishlab yurganlar bir tin bir tinigacha o'sha tejab uyiga jo'natib, bir maqsadi uchun to'y qilaman, joy solaman, tom solaman deb borgan ularga juda og'irlik qiladi. Shuning uchun ko'p o'sha mana messenjerlarda men bugun iltimos qilaman administratorlardan mana Telegram degan mana telefon nomerimni ko'rib, shu telefon orqali Telegramga kirib, menga masalan bu Amerikadagi mana nomerim 24 soat yoqib, savollar bo'ladigan bo'lsa, shunga javob berishga harakat qilamiz. Agarda muammo hosil bo'ldi deylik sizda, siz nimaligini bilmaysiz, bu masalan bepushlik. Eko kerak emas misol uchun-da. Dorilar ichish mumkin, boshqalish mumkin. Shunda men aytib qo'ymoqchiman, mana O'zbekistonda hozir o'zimizda ishlab chiqarayotgan bir nechta o'sha dorilar paydo bo'lyapti, bepushlikni davolash uchun. O'sha erkaklarga ham, ayollarga ham. Men ko'proq nimani maslahat berardim? Shu qatiy bir marta bo'lsa ham o'sha bepushlikni diagnozini qilib olinsa, uni davolash uchun dori-darmonini bilan o'sha yerda yurib keyin qildirish mumkin. Juda bo'lmasa o'sha yerda men bilan ulanilsa, men kerakli analizlarni masalan tarkibini aytsam, uni borib o'sha Amerikada bo'lsa mana aytib beraman, qatta o'sha klinikalar bo'ladigan bo'lsa, o'sha litsens bilan bizani, mana litsensim bilan bo'lsa, menga o'zimga darri elektron pochtamga jo'natib yuboradi uni nimasini, chunki Amerikada bemor qo'liga, hali bizandagi analizlar qo'liga berilmaydi. Faqat doktorini o'ziga o'sha nimasi yuboriladi. Masalan, men shu bemor xonamda ko'rib jo'natgan bo'lsam, u laboratoriyadan olgan analizini mana elektron pochtamga kelaveradi. Elektron pochtamdan uni analizlarini ko'rib turib, kerakli bitta maslahatlarni berishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun qanaqadir o'sha klinikaga borib, qatiyami bitta kerakli o'sha analizlarni topshirsa, shunga qarab turib, masalan, u bu dorilarni maslahatlarini berishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, menda Amerikada juda ko'p ko'radiganlarimiz, mana hozir bu yoqqa ham ko'p keladiganlari bor, eshitib, sukulada ham mana bir nechtasi yurishibdi hozir. U yoqqa borganda mana San Fransiskodan, Arizonadan, nacha Phoenixdan qanchasi kelishdi, mana ularga ham o'sha vatandoshlarga o'sha yerda o'zida ko'rib yordam berdi, ularga eko kerak bo'lmagan, mana nechtasi homilali hozir, xudoga shukr, o'sha nima qilyapti, mana Miami'dan nechtasi kelishadi. O'zim borib ham masalan o'sha ko'p odam yig'ilib qolgan bo'lsa, hali uffatlar bor, boshqa 10 talab, 15 talab chaqirib qolishadi, keling 5-6 ta bizda odam bor, ko'rib bering deb. Samolyotlarga ham bilet olib yuborishgan shunaqa holatlari bo'ldi. Nima qilib otellarni olib kelib, ko'rib, o'sha yerda yaqin o'rtada o'sha fertilik klinikada borib, kerakli analizlarni qildirib, maslahatlarni berib keldik. Ba'bir arzon, ba'bir o'sha yerda qo'limizda. Biz endi pul uchun emas, o'tda ham, o'zi bo'tda ham shunaqa. Birinchi bo'lib o'sha peshonasini teriga o'sha 1-2 qiling deb borgan vatandoshlarimizning duosini olamiz deb shu narsani yordam berishga harakat qildiradi. Mani kim yaqindan biladigan bo'lsa, men odatimni ham bu narsamni ham bilishadi ham. Lekin o'sha qo'limdan kelgan yordamni hech ayash yo'q. O'sha yerda bo'lsam, yo'limda bo'lsa ham, qatta bo'lsam mendan so'rashadi, o'sha yordamni doim beramiz. Endi nabodo tekshirishlardan keyin ko'rsakki, bu yerda og'ir ahvol. Botga masalan o'sha assisted reproductive technologies kerak bo'ladigan bo'lsa, unda agarda full cover insurance bo'ladigan bo'lsa, o'sha yerda o'zidan yordam beramiz. Agarda deductible masalan unda qimmat miydigan bo'lsa, uni ham o'zimiz nazoratga olib o'sha yerda yordam bersa bo'ladi. Agar shu yonidan to'laydigan pullari katta, dorilari ham qimmat, boshqa bo'lib ketayotgan bo'lsa, masalan, harqatda gormon preparatlarining o'zi juda qimmat. Hozir mana biz farm kompaniyalar bilan gaplashdik, bizni sotiladigan bo'lsa ancha arzonga tushadi, o'sha ganalifla ham boshqasi ham. Demak, vatanga kelib qilgan oson bo'ladi, yengil bo'ladi, uni
ko'rib javob berishingiz mumkin. Yoki ana Telegram orqali o'sha qilingan analizani boshqasini yuboriladigan bo'lsa, o'shani ko'rib, marhamat bemalol o'sha kerakli maslahatni berishingiz mumkin. Qanchalik o'sha mumkin bo'ladigan bo'lsa, bemorni qo'l bilan o'shamasdan ko'rib, analizga qarab orientira olib. Ko'pincha erkak kishini, masalan, bitta analizini ko'rib, uni to'g'risida aytsa bo'ladi, chunki bu urug' ko'rinadi, IUI-ga yaraydimi, winter mashin inseminatsiya yoki bachadan ichi inseminatsiyasiga yoki IVF qilish kerakmi, unga ekstra karpalar uchish qilish kerakmi yoki ICSI qilish kerakmi, bu darrov bitta analizni o'zidan ko'rinadigan narsa. Ayol kishiniki ham xuddi shunaqa, agar UZDsi bo'ladigan bo'lsa, antimullerskiy gormoni bo'ladigan bo'lsa, men aytib berishim mumkin, bu ayolda mumkinmi, masalan, o'sha agar rengeni bo'ladigan bo'lsa, qilsa bo'ladimi, yo'qmi degan. Onsa bu narsalarga javob berish. Marhamat, agar shunaqa tekshiruvlar bo'ladigan bo'lsa, sizlarga jo'natiladigan bo'lsa, o'shanga qarab turib maslahat beramiz.